Tüyden keyingi situatsiyalar 3. Monja qarang, qaysi jingle bay siz oldidan keldingiz? Qanaqa jingle bayingiz? Nima deganing bu? Mirjon, sizdan jeski Chanel duxligi kelyapti. Ha, bu kuchuklarda hidlading sanam, yoqal berdim. Mirjon, rostini ayting, qaysi foxshangiz oldidan kelyapsiz? Nima deganman? Mirjon, shu foxshalaringizdan qanaqa kam joyim bor? Mirjon, bu naskilar nima? Nima bu naskilaringiz? Ebe. Sen Jonga tekdin, nima deysan menga? Xotin bilan nima qilasan o'zi? Uborga qilmasang sen, nima qilasan? Yaqil bilan chiq. Ha, xotin senga aytib o'tirdi. Nima munchasan sassiqa, duqib qusibsan o'ylasanmi? Sassiq. Uylarni yig'ishtiraman. Bolalaringizga qarayman, ovqatingizni pishiraman. Konechno, sassiq bo'ladi-da. Oha, sen duqib bergan kuman? Jinnamasiz, duqib ko'chaga sakrab, uyda balo bormi? Duqib tomon bo'ladi. Evele, bingo o'xshamay. Sandog'ingga tiqib qol. Boring, Mirjon, boring serialda. Ha, konechno yuraman, qana yurmayman. Erlar yuribdimi, ajab bo'libdi, erim kutini kavlanglar yaxshilab, maynasini ego qiling, nasking bu yoqqa, u yoqqa deb sassib yurib, uyga bir makiyaj makiyaj qilmasa, uytiringlar, konechno erlar yuradi, ajab bo'libdi, mazza qilib olishni uytiringlar endi, ko'tlaringizni qisib qaymi? Asalim, tashqi manzil yaxshiga tasanssa bo'lmaganmi? Yo'q, hali asalim deb balo bo'lmasang, 18 yoshlar barchammi?